Иди, голова. Иди, давай, я сюда, качка. Ha, o da madrat na qiling ha. Ha. Siz vaqtingizga. Ana qilib, ana qilinda. Yo'q, bu ana bu hozirki. Yo'qmi? Toza nimalar bu? Yo'q, yo'q ekan yana bu. Ha, ha. Biron ta nima? Yangalar bosmi? Ha, qaytdi. Birinchi buni qav. Yo, birinchi buni naqilar. Qav. Bir chov beras, ayni qara, maydalar. Maydalar. Ayni qara beraman. Qatta. Uni mayizgami? Ha. Hay mayli. Mama shohir bilanmi qo'ylarim? Beyavoz biladimi o'sha? Ha? Beyavoz biladimi? Ha, beyavoz. Kumush bir rasta tuman. Endi qaymoqlar siz beradingiz. Chiqishlar qilmaymiz. Qo'lingiz berasizmi? Beraman shunga. Bering. Endi qaridim yaramayman. Shu kun bellarni bog'laymiz sherim. Endi sheramay. Tez bo'ldi qildizlar ko'rdingiz. Bu biroq ko'ylak, uni kiyamiz. O'shani. Sizga sarpoq. Ha, bildim. Bu yana bir ikkita qilsinlar. Ha, ha. Ikkita qilsinlar. Sizga bo'lmaydi, kerakmi? O'tkazmang. Ha, bu birini onasiga ketdim. Undan bilim bildirdim. Ana shuna bo'ladimi, yana bo'ladimi? Ha, ana shunday.
إير كين تما It's yummy food. You can do it. But now, I'm going to go to the house. I'm going to go to the house. I'm
Kann ich nur kein Wüste. Kann man, ja, na klar. Ja. Hey.